Assalomu alaykum, omonmisiz? Xonadoningizda gullar chaman bo'lib ochilib turgandir. Ob-havoni go'zalligini aytmaysizmi? Ijod qilgimiz kelaveradi. Bugun biz Tojinisa ayaning obod xonadonlariga yo'l olamiz. Bu obod xonadon egasini chin gul shaydolari yaxshi tanishadi. Xolajon, assalomu alaykum. Ya kelila. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Charchayapsizmi? Sog'ingiz yaxshimi? Alhamdulillah, rahmat. Qanaqasiz? Juda yaxshi. Muzdekkina ko'y, mashta bog'ladingiz? Ha, bo'lmasa-chi. Muzdekligini qarang. Nimalar qilyapsiz, xolajon endi bu yerda? Hech kim yo'q, bitta o'zingizsiz. Qolganlar qani? Hamma ishda, har xil ishda. Haligi osmon to'la parishda, har bittasi har ishda. Shaqa ham bor. Shaxlochi, shaxloni ko'rmoqchi edim bugun. Ha, shaxlo hozir kelib qoladi. Kelib qoladi. Ha, juda yaxshi. Mana hozir ko'rib turibman, tropik mamlakat o'p ketib qopti-ku, xonadonmas. Ha, bo'lmasa. Nima qildinglar? Tepaga setkalar tutibsizlar, xolajon. Endi bundan buyoq kuni suvradi. To'g'ri quyosh bilan yoqtirishmaydi, prямой quyosh. O'shaning uchun ham tepani bekitdik, namlik saqlab turadi anchagina, ham quyosh tursadi. O'tgan yil sinovdan o'tdimi bu narsa? Biz 3 yil 4 yildan beri qilamiz mashinaqa. Dek, keyin namlikni saqlaydi o'zida. Aha. Mana tegan, keyin mana gullarni har bittasiga alohida suv berib o'tirmayman-da, tegidan suv quysam shuni tiyin moslashtirganmiz shunga-da. Tiyidan bitta suv berish shlankani tashlab qo'ysam yarim soat ichida hammasi maza qilib suv ichib oladi. Tushunmadim. Demak, siz gullarni tugagini ustidan suv quymaysiz? Yo'q. Faqat tegidan suv berib yuboraman-da, keyin bitta cho'miltirib yuboraman issiqda. A, o'shanga ham sizni yeringiz sal chuqurroq joylashgan ekan, xolajon, qarang. Atiylabda shuni qilganmiz. Atiyish moslama qilibsiz-da. Pastroqda tugay turadi, suv quya suv cho'kadi. Xuddan u agarotda naqa tegidan suv ichadi. Tegidan suv ichadi. Zo'r-ku. Tegidan suv ichadi. Tegidan suv ichganda faqat kerakligini oladi o'ziga-da, juda chiroyli o'sadi gullar. 3 yil 4 yildan mashina o'rganib oldim, shuni qilaman. Menga 10 so'm, keyin bir marta cho'mi 2 martada, bir kunda 2 marta, 3 marta cho'miltirib yuboraman. Kun issiqlarda 3 marta, 4 marta ham cho'miltiraman. Shlankamdan tashlayman. Cho'miltirsangiz ham suv battiga tushadi. Battiga tushadi. Ya'ni zax bo'ladi, ya'ni nam bo'ladi. Xolajon, demak, u ham zax bo'lib turadi, to'g'rimi? Hovlilar. Ha, hovlilarimiz deb bo'ladi. Ha, endi qishda bunaqa qanaqa bo'ladi? Qishda naqa zax bo'lib ketib qolmaydimi? Yo'q, zax yoqtirmaydi bular qishda. Ha, zax ichkariga yopib kirasiz hammasi. Ichkari hammasi ichkari. Voy, o'zi ichkari to'lib bo'libdi-yu? Ichkarida endi hozircha shunaqa gullar borki, qarang, quyosh nurini ham yaxshi ko'radi. Yarmi quyosh, yarmi salqin. Keyin qishda turaveradigan gullar bor. Ha, bular ham turaveradi, mana qishda qolaveradi bular joyida. Gartenziya qolmasa kerak-ku? Yo, gartenziya ham qoladi. Qanaqasiga? Gartenziya hammasini qarang, tegidan hozir suv beramiz-da, gurkirab o'syapti bular. Keyin bular chetdan kelgan ko'pida, kelgandan keyin mana o'ziga kelgandan keyin yana bir ikkinchi qatlardan ham gullaydi. Bizan sharoitga tushgandan keyin, moslashib olgandan keyin. Bizan moslashgandan keyin yana bular gullab keladi. Keyin yana bir gulini tashigandan keyin yana boshqata mana gurkirab o'ziga kelyapti. Azaliya, gartenziya eng injiq gullardan hisoblanadi. Kamiliya. Mana bular kamiliya ham juda ham injiq. Yo'q, bular injiqlik qilmaydi. Agar yaxshi qarasangiz ham injiqlik qilmaydi. Demak, balki biza qarashib bilmasak kerak, xolajon. Endi bulargacha agarchi iloji bo'lsa-chi, bularni yerga ko'rgan yaxshi. Yo'g'i? Yarim soya, yarim quyoshli joyda juda chiroyli o'sishadi. Hozir bir fikr kelib qoldi. Mana shu biz ham hovliga shunaqa setka tutsakmikan? Aytganingizdek, gullarni o'shani hovliga olib chiqib qo'yish imkoniyati bo'ladimi? Juda yaxshi bo'ladi. Juda yaxshi bo'ladi. Keyin mana bularnichi iloji boricha qishda agarda siz yerga ekmayman desangiz-chi, iloji boricha kartoshkani kattaroq qilish kerak tuvagini. Deya udobreniyalar oziq-ovqatini solib, kislini yaxshi ko'rishadi. Ozgina nordonni juda bo'lmaganda limonni ozgina suvini siqib aralashtirib bersa bo'lib turadi deb ularga. Suvga? Ha, iloji boricha muzdemizdek suvni berib turiladi. Yo'q, muzdemi? Shunda juda yaxshi o'zini saqlaydi bular yozimini. Keyin salqin joyi yaxshi ko'radi yozda. Tushunarli. Xolajon, fikusni yaxshi o'sish uchun nima qilish kerak? Mana uyimda fikuschi naqa zo'r o'smayapti-da. Shu balilari chiqotgan, yeyibak sekin-sekin chiqaryapti, lekin u gurkirab ketmayapti. Qora shahzoda fikus. Qora shahzodalarni oziqa berish kerak, ular yaxshi ko'radi. Keyin mana bu yerda mana qora shahzodalar, ragustalar bor-da, bularni ham tegidan katta-katta tuvada turibdi, ular tegidan suv berib yuboraman. Hamma
sizin şu siriz bor ekan de, şu tagidan berurar ekan. Tagidan berganim menga gullarga qarasam iki xil. Mana to'ydagiga berganingiz boshqacha turadi. A tagidan suv berganingiz yuz chiroyli ko'rib kiradi. Demak, qarang, bilishimcha, demak, hozir men anglayapman, ustidan suv bersa ildizga yetib borish qiyin bo'ladi, tepa qaratib chirib ketsa kerak. Qanaqadir chirishga moyilroq bo'lsa kerak. Tagidan bersangiz namlasa keyin tortadi, kerakligini oladi. Tegin kerakli suvni oladi-da. Keyin ularni garshokka qarang, boshqa garshokka olganingizda ham yaxshi o'sadi. O'zini mahkam saqlagan bo'ladi. Shu puxta deyiladi-yu, shunaqa bo'ladi. Xolajon, endi siramas. Keling, endi ochuvchasi gaplashamiz. Mana hozir bozorlarni qarasangiz, gul do'konlar juda ko'payib ketdi. Men hattoki kecha kechqurun bozorga ish bilan tushdik. Kechki mahal 5-6 da Chorsuvga. Shunaqangi mashina gullar kelyapti. Bir tomondan xursand bo'ldim. Bizning xalqimiz tabiat shaydosi ekanligiga. Ayolli erinmasdan xo'jayinim tushgan avrab gul odlari yapti, misol uchun yosh katta ayollarda gul juda ko'p. To'g'ri. Demak, sizni raqobatchilaringiz ham ko'p. To'g'rimi? Qanaqa qilib siz bozorda o'z o'rningizni saqlab qolyapsiz? Keling, mana shu tarafga ham urg'u bersak. Buni tushunishi qarang, bir olgan odam qatta yaxshi bo'lsa-chi, o'sha yerga kelishga harakat qiladi, yana qaytib. Men siz o'rgangan mijozlaringiz bor. Ha, ular kelishadi, aytishadi, men palon joydan gul oldim, men bittan gul oldim, o'lib qoldi, sizga hali ham turibdi, deyishadi. Buning siri nima deb? Iloji bo'lsa bularga mehr berib qarashingiz kerak. Har bittasigacha bu faqat sotilib ketadi ertaga deb o'ylash kerak emas. Bu qoladi bu shu yerda, buni saqlab qolish uchun qarashim kerak deysiz kerak. Bularga mehr berish kerak. Mehr bersangizchi mana gurk kiraydi. Keyin mana ayrim sotuvchilar bordi, mana bozordachi olib borganingizdan keyin bozorda sotilmasdan qoladi-yu. Sekin-sekin ketaveradi, u mazasi ketaveradi. Bizanikida ozgina o'tdimi, vaqt o'tdimi, darrov qo'yib yuborib boshqatdan tegidan berib, parvarish qilishni boshlaymiz. Demak, misol uchun qaysidir gul tuvaydi gullaringiz sotilmay qolsa, qaytarib olasiz, yana o'zini holiga keltirishni boshlaysiz. O'shanga harakat qilamiz. Boshqa sotuvchilar turaveradi sotilmaguncha. O'sha turaveradi, magazinlarda ko'pincha qolib ketadi gullar. Chekkaga ajratib qo'yishadi, yaxshisini sotuvishadi, bu yoqdagi qolib ketaveradi. Demak, bir narsani kuzatganmisiz xolajon, mana ko'chada gul ekib tashlashyapti-da hozir. Lekin o'sha gullarcha suvsiz qolib ketadi, e'tiborsiz qolib ketadi. Kuzatganmisiz shuni? Kuzatganman. O'sha keyin bir xil joylarga borsangiz, xovasiz keladi-da, ko'p joyda. Ne deganda ularga qarg'u bor-da. Kun issiqda ham suvni tegidan yaxshilab berib turishadi, atirgulli yozimdan darqor yoqinch ochiladi-da. Mana obodonlashtirish ishlari bo'lyapti-ku hozir, to'g'rimi? Ko'pgina gullarni ko'ramiz-da, lekin o'sha gullar soyada o'sish kerak. Aslida xolajon, tushunyapsizmi? Lekin shuni ko'chani yuziga, mashina yo'l yuziga chang bo'ladigan quyosh pillab turgan joyga ikkita tashlash kerak. Nahotki qanaqa bir xarakterni o'rganishmasa gulni. Siz ko'rasizmi, shuni kuzatasizmi? Yo'q, men ham kuzataman. Keyin bilasizmi, mana bizga ham kelishadi-da, aytishadiki, men buni ekursa bo'ladi deyishdi. Yo'q, buni ekib bo'lmaydi-ku. Deymiz biz. Keyin kelishadi, mana ofisiga gul oladigan bo'lsa-chi, mana joyingiz qanaqa deb so'raymiz oldindan bizda-da. Soyamiz, xalqimmi, qanaqa joy? Men bozordan oldim, bo'ladi, berishuvdi deyishadi. Bunaqa emas. Xo'p, keyin bizada shaxlo boradi o'zi. Oldin ko'rib keladi joyini ko'radi. Men bitgan mana bunaqa gul bo'ladi. Keyin kelgandan keyin mana maslahatlashadi. Ojo, mana bunaqa joy ekan bo'ladimi? Qanaqa ekan, oyna qanaqa? Primo tushadimi, quyosh to'g'ri tushadigan joymi? Keyin o'shanga qarab gulni tanlab beradi bu yerdan. Tushunarli. Bo'ldi, mandan ketdi, egasiga yetdi bo'lmasa ekan-da. Yo'q, yo'q. O'shanda klient yo'qotmaysiz siz. O'shani mijoz ushlab turasiz, a? Xolajon, sizning necha yil mijozlaringiz bor, sir bo'lmasa? 15-20 yil bo'lyapti-da, boshlaganimga gulchilikni. O'sha yildan beri mijozlaringiz turibdi. Xudoga shukr, hammasi o'sha bir-biriga daryo qilishadi-da, kelaverishadi. Shu yerda yaxshi edi, deyishadi, klient boshlab kelaveradi. Tushunarli. Demak, odam o'zini sevishi kerak ekan ishi. To'g'ri, bari yaxshi ko'rishgina, to'g'rimi? Birinchi o'rinda pul topish emas, birinchi o'rinda, to'g'rimi? O'shanda Alloh o'zi beradi. Barakasini beradi. Barakasini beradi. Ammo bu yerga qarayman, bitta gulim sal yomon bo'lib qolsa-chi, yomon bo'lib ketaman. Nimadan bo'ldi ekan bu? U yoqqa olib qo'yaman, bu yoqqa olib qo'yaman. Siqilaman shunga ham-da, u yoqqa olib ko'raman, bu yoqqa olib ko'raman, ekib ko'raman to'yga. Olib ko'raman zaxtdan, yo'q bo'lmasam yerga sekin bir chekkaga ekib oqaman. Odam bo'lib ketishiga ko'zim yetsa qaraveraman deb shunga yaxshilab. Keyin ko'paytirishga harakat qilib oqaman. Mana buni man keyin qani yangi chiqqan gullarni. Yangi kelgandan keyin, Gollandiyadan kelgandan keyin mana bu bularni ishi hali o'zini bitta o'rnini topguncha vaqt o'tadi baribir. To'g'ri, moslashib olguncha. Moslashib olguncha. Mana bitta kelinni bir joyga borib qo'ysangiz, to'g'iga tushib olguncha yillar o'tadi-ku. Har xil anaqa bo'ladi-yu. Gullar ham xuddi shunaqa. Moslashguncha. Bir xil keladi, gulim mana bitta deydi, yomon, hech ham o'smayapti. Demak, gulingizni olib ko'rdingizmi boshqa yoqqa? Aylantirib ko'rdingizmi? Yo'q. Siz
Karim bir hafta 10 gün içinde kurasız. Az gene bu şey uzgarış bulur diyor. Kiyin ki gene ki gene zor bu vakti gülüm dişadı. Cüzdür. Bu mesela maslahatı kip duramızı? Kuda xalisi, xalicam. Telefon kılayım, ana avakaryam uzun iki basın. Kuda xalisi. Etken izleyip turgini uzgattıram ha? Kuda xalisi. Kuda xalisi, rahmet. Yaşı bulur. Doğrusunu aytsam biz ve siz yaxshi bilgan obod xonadonga kelishdan avval ibodlikidan ruxsat ham so'rab o'tirmadik. Boisi bizning maqsadimiz ularning otalari Xayrulla aka bilan uchrashish edi. Shu bois uning katta shefiga qo'ng'iroq qilib shartta kelaverdik. Xayrulla aka. Xayrulla aka. Xayrulla aka bormilar? Dodajon bormilar? Va alaykum assalom. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hayırlı ki yaxşımısınız? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aslanlar çile polyaptırıp tutan. Aslanlar ne kızı kat geldi. Bizden ustaz kaçan yapar edilir. Yapar. Ha? Fakat siz gittim. Maqul. O'sha yigit bizani ko'rib hozir hayron qoldilar. Bilasizmi nimaga? O'tgan safar kelamiz, voy Rayxona yanami deydilar, deydi nozlanib, qarang. Ha, chiqsi yo'q. Mana hozir mana bar ekyotdilar-ku gullarni, ekyotdilar mana biz uchun syomka qilishimiz kerak. Bitti ikkita yo'q deydilar. Xayrli aka, mana hozir arilarning mavsumi. G'uchg'on o'ynayapti, hamma narsa gullagan, maza qilishyapti. Şu vaxt biz arılarga teksik bo'ladi mı? Ovqat berish mi? Dori mi? Nimadir qilish kerakmi? Ma'qul, ma'qul. Bahor vaqtida ayni asal arılarni xizmati ko'payib ketadi. Ya'ni ari boquvchilarni ham, arini o'zini ham eng gullagan mehnat qiladigan payti boshlangan. Undan ham biri asal arilarni mo'ljallagan ishlari shu oilada bitsa juda ma'qul bo'ladi. Sabab hosil bo'ladigan ona arilarni shu oilada tayyorlansa, sovuqdan tashqari, issiqdan tashqari, misol uchun ayni iliq. Ha, demak, ona arilarni tayyorlash mavsumi desa ham bo'ladi, bahorda. Juda ham, juda ham. Ayni shu paytda o'zingizga ma'lum, hamma gullar ochilgan, ochilib ham bo'lib qoldi hisob. Unga yetarli hali gul changlari, shiralar bular hammasi o'sha ona arini yaxshi hosildor bo'lib yetishishi uchun eng kerakli mavsum hisoblanadi. Endi ona arilarini tayyorlash uchun oldingi yili qilgan arilarni mehnatini hisobga olinadi. Misol uchun yaxshi qaysi uyachada ko'p asal tashilgan bo'lsa, askari ko'p bo'lsa, kasalga chidamli bo'lsa, ana o'sha oiladan ona arilarni ko'paytiriladi. Aa, tushunarli, tushunarli. U 150% arba quvchi uchun ham, arilarni ko'payishida ham katta rol o'ynaydi. Shuning uchun albatta arba quvchi albatta uylarni hammasini hisobga olish kerak. Hozir shogirdlaringizdan qancha bo'ldi Xayrulla aka? Shogirdlar juda xudoga shukr ko'payib ketdi. Ularda sizlarning rolingiz juda katta ahamiyatga ega bo'ldi. Yo'g'i, xursand qildingiz Xayrulla aka. Xayrulla aka, mana siz o'g'lingizni ibodat ekanmi, asal bilan boqqansiz, toza asal bilan. Chumoliga o'xshab tinmaydi, qarang, boydan beri pitir-pitir qilib nimadir qilib turishibdi. O'shaning uchun boya aytdim-ku, ona arini birinchidan iloji boricha qarab tanlab olish kerak. Qolganlari ham o'sha yo'ldan ketadi. Ha, onlar yaxshi ekan deyundi. Ham shunaqa. Mana misol uchun bir uyda to'la aridi. Boshqasida sirero yoki o'sha ramkasiga yetarli. Ha, bu unga qaraganda 2-3 barobar askari ko'p tashimaydi. Ana o'shaning uchun ham boyiga ona arilarni tayyorlashda o'shalarga juda ahamiyat berish kerak. Hammasini hal qiladigani o'sha ona ari. Aa, tushunarli. Keling, xayrlaki keyingi safar tasvirga olish jarayonida
Ano ko'p qutularingizni yig'ib qo'ygansiz, qayergadir olib qo'ygansiz. Boramiz, juda ko'rimli bo'lib turibdi. Mana o'zi yaqinda bo'lsa ham, hozir mana shu Qoraqamish massiv atroflarida hozir juda ham yaxshi haligi akatsiya, oq akatsiya, qora akatsiya. Bular hammasi hozir gullayapti. Undan keyin oldingi uruv mavsumida yana ta'am o'zimizni mana hozi bu massivlarda albatta necha yil bo'lib qolgan ko'chib kelganlar. Mevali daraxtlar o'tkazishgan. Bular hammasi albatta havo yaxshi bo'lsa nektar beradi, asal beradi. Zo'r. Xayriyaki kerak endi juda shasht bilan mehnat qilyapti o'g'lingiz. O'g'lingizdan bir suhbatlashib ko'rsak. Ha, bo'ldi, mayli uni. Bo'ldi, rahmat Xayriyaki. Ishqvoz deya. Xayrulaka bilan suhbatlashish jarayonida Ibodilakaning o'zlari guli ko'chatlarni ko'tarib kelib qolsalar bo'ladimi? Bizni ko'rib hayron bo'ldilar. Qanaqa gullarni olib keldi? Yo, bekitmas, kecha yetib qo'ygan edim shu 2-3 ta gulni. Olasizmi? Ha? Qaysi gullar? Mana, mana. Bu gulning nomi Ehinatsiya. O'zi bor mi edi? Ha. Yana yetmayapti. Ha, yetmayapti. Yetmayapti. Yo, men o'zi yetmayapti, Ibodilaka. Asosanchi o'zi men Rudbek degan gul bor-da. Qotiga semichgan, qotiga otdi bo'ladi, ichimda qora. O'shandan men buyurtma berdim, zakaz. Ular boshqachasini olib kelib qo'yishdi. O'z kechasi o'yladim, u bo'lmasa kerak dedim o'zi. Mana shu gulingizni chimay tanishib ko'ryapti, nomi nima? Baglari tanishib ko'ryapti. Rudbek deydi-da buni. Qotiga otdi semichga ochiladi. Ha. Lekin bu undan emas, men o'ylaganda. O'rtasi uni bo'y bararoq bo'ladi, mundaroq bo'ladi. Ya, bir Rossiya o'rmonlarida bo'lib turadiganda, hali tomonlar. Buni sal kichikroq bu endi. Mayli, yo'ldan ko'rib ko'rdi. Uchala katta bozorda ham yo'q. Yo'g'i. U o'rta ayollarim o'tib ketishdi hammasi. Yoshlari katta edi. Endi bilmayman kim qiladi endi. Kimdir qilish kerak endi bular. Siz qilasiz. Endi bilmadim endi. Shuni topib olib kelib qilmasa. Topishingiz kerak endi shuni. Ha, hech kim bilmaydi-da uni gulini ko'rsatmasa hozir. Ha, to'g'ri. Nomini aytingmi internetdan? Yo, mana Rudbek edi buni kelsa, Rudbekani ko'rsatadi. Bunisi Ehinatsiya. Mamut endi buni hamma joyda bor bu oq ramashka. Voy, ramashka bor edi. Ramashka zo'r, Ibodilaka. O'zini o'z ko'payib ketadi. Qarang, mamlakatda bo'lsa ekan bo'lar ekan. Bu oq, bu qizili, bu sarig'i. Ramashkani shunaqa desak ham bo'ladi. To'xting. Men nimaga o'xshatdim? Bildim, aytdim sizga. Momaqaymoq ramashkaga o'xshatibman. Mana shuni o'xshaydi, baglari qarang. Ibodilaka. Endi shuni shu narsa, mana bu pista ham o'sib turibdi o'zi. Pista. O'zimiz bu ham o'sha kabi holat. Bunga boqardi. O'shani qorasi, mayda mashindaroq bo'ladi, zo'r ochiladi bu ham. Yo'q, shaqasi ham bormi? Ha, shunaqalar ham qo'yish kerak edi. Orasida hozir men ham yerlarni ana tayinlagan joylarim nomda ip tortib qilinmagan. Hammasi o'z gullarini ko'rsangiz, mundoq ekilgan, nomoch, har xil ekilgan. O'sha ko'rinib, shunaqa qilib bir ekib qo'yatib edim, sizlar kelib qoldinglar endi. Qanaqa ekamiz, Ibodilaka ko'rsating. Bo'ldi, hozir ek bo'lgandan keyin ko'rasizmi? Hozir Xayriyaki bilan gaplashgunimizga qadar siz joylarni tayyorladingiz, bildim. Yo, ozgina o'zi taqtuq qilib. Shunda anaqa bir ko'rinishni qilib olgan edim o'zi. Qatki nima ekishni bilib olgan edim, o'tlar bor edi. O'tlarni olib tashladim, hozir yonma-yon ekib qo'yaman. Ibodilaka havoni. Shular ham gapni gapga qo'shtirmayapti. Ekadigan havo bo'lib turibsiz, bilasizmi? Shunaqa. Ishlaydigan odamga farqi yo'q. Havo, yomg'ir, tosh. To'g'ri gapiramanmiz. Nima bo'ldi? Qo'mashni ekib qo'ysin. To'g'ri o'xshatibman deyman-ku, siz ramashka etdingiz, o'xshatdim dedim-ku. Bo'ldi, ko'chdi tayyor bu ham. O'zi oq ramashka ham bor, Ehinatsiya ham hammasi bor. Baribir shu Rudbekiga borgan edim, buyurtma berib. Lekin olavurdim. Nega desangiz shu gulchiga yetmas ekan hech qachon. Qanchaligi? Hozir mana bu ozgina ochib qo'yaman-da. Keyin ko'ramiz o'shani. Shu tomondan ko'rinishga yaxshi bo'ladi. Buning ichida o'sha 4-5 xil liliyalar deb ekkanlar ko'karib chiqib qoldi. Lekin o'sha rasmida ko'rsatgan gallandiyadan kelgan deydi-ka tartibda o'smayapti. Ana yirikligi. Ha, mayda. Endi ko'ramiz, ochilganda ko'ramiz endi. Eng zo'rlarini olganmiz. Yeringizni qarang, Ibodilaka. Shundoq kirib ketadi-ya, manbi. Yo'q, bu yer endi necha marta chopilib urib ham. Oziqasi ham ko'p. Shundoq qilamiz. Bu yerda endi mana yonida bu nomoshomgul. Mana bilasiz, hali shom bo'lganda o'zi ochiladigan gul bor-ku, ko'rib turadi o'shandan. Buni ham juda kamayib ketgan, yo'q ketgan. Qushlarni sayrashini qarang, Ibodilaka tinmaydi, sizgacha yo'l bermayapti qushlar. Gapni ham gapga qo'shtirmayapti. Mana shunday qilamiz. Qo'lqoplar ham kiymadik, endi bo'ldi. Tabiiysidan bo'lsin deng. Tabiiy. Qo'lingiz qisqa qisqin turib qoldi deng. Koronavirus mana shu yo'q qiladi. Qo'l tegandek. Qo'lqop kiyib
Vilkede hoş yesiniz, ketti bir al. Kerenim yersem ki buraya. Hoş, benim de kalmamız. Olsa kum giyikilgen eken çoçulup gitsek. Başı ramaşka kop yiyildi değil mi adı leke? Hamas kop yiyildi, bu ilk ötgenden çıkardı. Uzun uzun uruğudan kopya yorurarken ha? Tigiden çıkardı. Tigiden ha? Tigiden. Sadece küçük yine ikilgen, yollardan çıkıp gele verirdi, çıkıp gele verirdi. Ne kadar? Kengi ilgi oraya bu oturmuşsun. Şu anki ayağıda kop, lakin bu bay mayda bugün buna gülü yürü yıkılı. Bay kottasını ki gülü mayda bulur. Bizdeniki de belki kot değil. Gülü mayda rağ buladı bunu. Bunu ki tez karız. Aksınca bunu. Oldu bana, endi hazır. Üçüncüsü çi? Rütbeyken iki kuruyoruz, eşinizden çıkmadı mı üçüncüsü? Rütbeyken mi de? Hı hı. Beş altı ver, işte. Şu yanı giyip koyamaz. Ben aldı diyeyim, cöye bırakayım. Şu yanı aldı. Ya bu şok kıyaş var. Bu tan kısı var. Bu gülle ki. Tam dikte etti, dikte. Bu molcalı geniydi. Şimdi şu anasını bir... Bilmedim, şu çırçı tomalı gibi barış geri. Kop bu. Yıldı, iyi batlı ki bulariz. Ha, iki yıldı. İki yıldı? İki yıldı. Ana, ne bir işten geleyim açıldı mı? Aldın geldi iki yıllarınız. Hani? Ben, göreyim. Hani? Ha. Vay, güzel, çoğalı açıldı diye. Hani? Kongra yok şeydi kıddı. Kuddu şen yok şeyden aslında. Ben işte, cöyteyle koydum, şeydi ilk seyem bana. Yerdeki ifarı başka çedi. Halbuki yani çapı tuğullu olanız, böyle bittes kağıtı bu kitedi ki. Bunca bu kitedi, tuğul. Üşe peyti cüde başka çeke uğrunuş keyi bu. Hatta cöy topaz, has parça şu ilk burası, ilk burası. Hatta da cöy ki uğradı ki uğradı. Şimdi o çılgeler, almışadı bu kıllar. Cep peyti de kip kapımız diye gari. Şunu da gül kutlar girişsin, kip kapımız kuvar. Şuna kip kapımız. Şuna kip yapalım, ne bu oldu? Peki bu olduk. Yani gülle gende. Suvar orası mı? Ha suvar, ozu buk türüp de tegide anaga kumu barlıyge. Birbaş türüp suvar uğramız. Bugün sizge yerip yugurup tayyorlagan lavhalarımız şular edi. Bilaman, orangizda Çin tabiat shaydolari gina maza qilishdi. Qolganlar esa, ha, bir gulni ko'rsatgandir-da, deb qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Ammo Telegram guruhimiz barcha uchun ochiq. Marhamat, safimizga qo'shiling. Xonadoningizni birga obod qilamiz. Omon bo'ling.